Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz birodarlar, talab ilmlar, tavobat ixlosmandlari. Imom Suyuti rahimahullohning Tibbi Nabaviy kitoblarini audio tarjima sharhlashda davom etmoqdamiz. O'tgan darsimizda harom vositalarini qo'llash mavzusini o'tgan edik. Unda Imom Suyuti rahimahullohning kitoblaridan tashqari Rasululloh sallallohu alayhi vasallam tabobati deb nomlangan boshqa mualliflarning kitoblaridan iqtibos keltirgan edik. Shunday bo'lsa-da ba'zi qo'shimcha yoki ma'lumotlar keltirish uchun yana bir eslatma sifatida bir qisman takrorlab o'tsak, asosiy joylarini haromligi aniq bo'lgan mahsulotlarni bilamiz. Cho'chqa go'shti bo'lsin yo bo'lmasam aroq bo'lsin. Haromligi aniq. Uni har qanaqasiga ham qabul qilish nojoiz deydi. Bunda barcha ulamolar yakdil. Endi mana insulin haqida ham aytib o'tdik. Oshqozon cho'chqaning oshqozon osti bezidan olinadi. O'sha glyukozani glikogenga aylanishiga yordam beradi. Bu modda qandli diabet kasalligida yetishmovchiligi tufayli bu kasallik jiddiy bo'lgani uchun oxirgi chora sifatida ruxsat berishadi ulamolar. Qolaversa uni o'sha asliyati ishlov berilgandan so'ng asl holati qolmaydi deganlar ham bor. Shu jihatidan butta tuz koniga tushib qolgan eshak go'shti oxiri chirib, moddasi o'zgaradi va uni ishlatish joiz degandek bo'ladi. Endi hozirda bilamiz, misol uchun hazm qilishni yaxshilovchi mezim degan dori bor. Yoki mana kreonlar chiqqan. Juda ko'p shifokorlar buyuradi bemorlarga hazm qilish qiyinlashsa, ushbu mezim kreon mahsulotlarini buyurishadi. U ham tarkibiy jihatdan cho'chqaning oshqozon osti bezini shirasi, o'sha fermenti hazm qilishga yordam beradigan qismi olingan bo'ladi. Agar biz uni asliyati yo'qolgan deydigan bo'lsak, joiz bu bo'ladi ularni ham qabul qilish. Lekin aksar ulamolar baribir buni nojoiz deyishgan. Chunki bu hayot mamot masalasi emas. Hazm qilishni, demak, yaxshilashni boshqa yo'llari ham bor. Insulin esa yagona o'sha beriladigan dori. O'shani yaxshilash uchun. To'g'ri, boshqa guruhlari ham bor. Uni ham boshqa guruhlarini qo'llash mumkin holati bor. Og'ir darajada insulin yagona chora bo'ladi. Lekin hazm qilish qiyinlashganda biz misol uchun mezim o'rniga festal berishimiz mumkin. Unda qoramol safrosi, o'sha molning o't qopidagi safrosi bizda hazm qilishni yaxshilashda ishlatiladi. Yoki boshqa mahsulotlar, boshqa tavsiyalar berishimiz mumkin. Yana ko'plab dorilarning ustida kapsulasini, qobig'ini moddasi jelatindan olinadi. Bu jelatin moddasi cho'chqaning yog'idan ham olinishi mumkin va boshqa halol bo'lgan hayvonlarning yog'idan ham olinishi mumkin. Agar dori vositasining yo'riqnomasida shu narsa yozilgan bo'lsa, e'tibor bilan o'qish kerak. O'sha cho'chqa mahsuloti deb yozilganmi, yo'qmi? Ba'zilar buni ko'rsatgan bo'lishi ham mumkin. Qo'shimcha mahsulotlari degan joyida dorining asosiy, demak, tarkibidan tashqari aytaylik ustidagi qobig'i jelatinning, demak, nimadan olinganligi ko'rsatilsa yana ham yaxshi. Agar u cho'chqa yog'idan olingan bo'lsa, taqvo qilgan yaxshi. Agar boshqa yog'lardan olingan bo'lsa, uni qabul qilish joiz bo'ladi. Xuddi shunday mana hozirda turli konservant, qo'shimcha rang beruvchi, ta'm beruvchi mahsulot, demak, shunaqa mahsulotlar bor. E degan konservantlar turli tumanlari bor. Bularning ichida ham harom bo'lganlari bor, zarari nisbatan kamroq bo'lganlari bor, halol bo'lganlari bor. O'sha o'ta xavfli bo'lganlari bor. Ularni ham o'sha harom darajasiga chiqarish mumkin, aytish mumkin. Ularni har qanday insonga zarar beradigan narsa borki, uni shariat demak ruxsat bermaydi, nojoiz deydi. Nomi harom demasa-da, lekin nojoiz deydi. Shunga e'tibor beramiz. Demak, bundan kelib chiqadi, biz do'konlarda qabul qilayotgan ko'plab mahsulotlarning tarkibida mana shunaqa E mahsulotlar, E 401, E
472 misal üçün türlü xilləri var. Bunlarını biz itibar bilen uqib o'rganib çıkışımız kerak. Çünkü luqma bu juda muhim narsa. Mumin musulman üçün onun demek halalligi ahamiyatli. Shunga qarab tanamiz o'zgaradi ve hatta ki bu narsa farzandlarimizni luqmasligida ham ularning demek e'tiqodida ham ta'siri bor. Shunday ekan biz bir ye mahsulotini to'liq harom deya olmaymiz. Chunki uni tarkibida olinadigan narsa u cho'chqanikidan ham olinishi mumkin. Boshqa halol bo'lgan hayvonning yog'idan ham olinishi mumkin. Demek o'sha ma'lumotni ko'rsatilgan bo'lsa yaxshi, ko'rsatilmagan bo'lsa bizga mavhum bo'lib qoladi. Mavhum bo'lib qolgan narsa zarurat yuzasidan ishlatilishi mumkin. Lekin juda zarurat bo'lmasa, agar u shubha uyg'otsa, bilamizki shubhali narsalardan inson, mu'min inson taqvo qilish kerak. Halol ma'lum bizga, harom ma'lum va ularning o'rtasidagi narsalar ba'zilari shubhali bo'lsa, biz ulardan taqvo qilganimiz ma'qul deyilgan. Keyin mana yana bir narsani o'qigandik o'tgan darsimizda. İnsonning tabiati jirkanaydigan narsalar. Shariat odatda mana shunday jirkanaydigan narsalarni ham harom deydi. Misol uchun hasharotlarni olaylik. İnsonning tabiati qo'ymasa kerak shu uyimizdagi ba'zida yoki xonadonda bo'ladigan ba'zi tarakanni iste'mol qilishni tasavvur ham qila olmasangiz kerak. İnsonning tabiati jirkanadi unday narsadan. Lekin ba'zida istisno bo'ladi shariatda. Misol uchun chigirtkani olaylik. Chigirtkani ham o'sha saranja turi, tabiatda bo'ladigan turi. Shariat uni harom qilmagan. Arab davlatlarida uni iste'mol qilishadi. Endi bu borada olimlar bir qancha mazhablarda turli xil o'zgarishlar yoki farqlarni ko'rishimiz mumkin. Ba'zi hayvonlar halol, ba'zilari harom yoki makruh, ya'ni karohiyati bor uni iste'mol qilishdan. Harom darajasida emas, lekin iste'mol undan karohiyat bor, yomonlik bor, zarar bor. Yoki bir muboh darajasida bo'lsa, u erkin, foyda ham zarari yo'q, uni qabul qilish mumkindir. Lekin makruhi bor, u esa boshqa mazhablarda halol bo'lishi mumkin. Bunga qanday qaraymiz? Barchasi ahli sunna bo'lsa deyilsa, bu yerda o'sha uslub, uni nima sababdan qaysi qoidaga binoan mazhab imomlari yoki olimlari uni makruh yoki haromga chiqarilishiga e'tibor beramiz. Biz o'zimizni Hanafi mazhabida bo'lsak, misol uchun, o'sha Hanafi mazhabida qanday uslubga, qoidaga binoan shu mahsulot yoki hayvon harom qilingan bo'lsa, shunga amal qilishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni aytmoqchi bo'lganim, hasharotlar, hayvon mana shu hasharotlar harom deyilsa-da, lekin istisnolar bo'lar ekan. Shilliq qurtni misol uchun suvda suzaydiganini toza deb ba'zi mazhablarda uni halol deyishgan. Biznikida garchand u harom bo'lsa-da. Ya'ni bu yerda boshqa hayvonlarda ham xuddi shunday demak nisbiy holatlar bo'lishi mumkin. Ilon borasida o'tgan darsda aytildi, lekin shunday holatlar bo'lishi mumkinki, ba'zi kasalliklarda o'ta og'ir hayot mamot masalasi tursa va o'shanaqa halol haromligi ixtilofli bo'lsa va bu ixtilof usulga doir shunaqa ixtilof bo'lganda va bu mahsulot bemor uchun hayotini asrab qoluvchi bo'lsa, buni demak ulamolar joiz deyishadi. Aksar ulamolar. Mana shu narsalarni ham inobatga olishimiz kerak. Tabobatda esa qo'llanilishi mumkin bo'lgan dorilar sarasi safi keng. Ularni demak biz mu'min musulmonlar o'ylab va analoglarini izlab dori bilan davolanishga intilishimiz kerak. Allohdan shifoni so'rab. Mana shu fikr mulohazalar edi. Shu halol harom masalasida bu mavzuni endi yakunlasak bo'ladi inshaalloh. 3 ta darsga, 3-darsga cho'zilib ketdi ushbu mavzu.
Mana oyatlarda keladi, misol uchun Moida surasida 4-chi, 41-chi, 91-chi oyatlarda shu haqda keladi. Xamir, qimor tufayli oralaringizda adovat, yomon ko'rishlikni solishda sizlarni Allohning zikridan, namozdan to'sishni xohlaydi, deydi Alloh taolo. Yoki mana 90-chi oyatda Alloh taolo ey iymon keltirganlar, ya ayyuhallazina amanu deb kelgan oyatda xamir, qimor, butlar, bular hammasi ifloslikdir deydi. Iflos. O'sha hamru val maysiru oxirida rijsun deyapti. Rijsun o'sha hammasi bir nopok, bir najas. Ko'rinishdan inson jirkanmasligi mumkin. Aroq tozaday ko'rinishi mumkin, lekin baribir uni bir vaqtning o'zida najas deb aytilmoqda. Mana shu narsalar demak mo'min musulmonlar uchun juda ahamiyatli hisoblanadi. Bu xamir insonning aqlini to'sar ekan, berkitar ekan, shu ma'noda arab tilida keladi xamir. Ya'ni insonning aqlini mast qilib qo'yar ekan, u iymondan ayriladi shu vaqtda. Bilamizki, zino qilayotgan, xamir ichayotgan o'sha vaqtda iymonda emas deydi e'tiqod nuqtai nazaridan bir qarashda. Keyin u yana iymonga keladi. Shunday bo'lsa-da bu narsa juda zararli ekanligi, foydasidan ko'ra zarari ko'p ekanligi aytilib o'tilyapti. Mana shu jihatdan biz bularga e'tibor berishimiz kerak ekan. Biz shifokor bo'lganimiz uchun ko'pchilik mo'min musulmonlarimiz bizdan so'raydi shu narsa zararlimi yoki harom emasmi dorilar borasida, mahsulotlar borasida. Shu jihatdan fikr qilib zamonaviy masalalarga ham fatvolar chiqarish kerak bo'ladi. Misol uchun qon harom deyiladi. Oldinlari hattoki qonni odamdan odamga quyish ham qaysi bir jihatdan nopok narsani quyish deb qaralgan. Keyinchalik bu narsalar zamonlar o'tishi bilan yana o'zgarishlarga yuz tutgan. Hozir mana insulinni joiz degani kabi ba'zi holatlar demak shuni taqozo qiladi. Va bu din bora bora o'zgarmaydi, balki o'sha fatvo nuqtai nazardan yangi chiqqan narsalar yangilanib turadi. Xulosalari chiqadi, uning foyda zararlari taroziga qo'yiladi va keyin bir qarorlar chiqadi. Ilm bir joyda qolib ketmaydi, shuning uchun rivojlanish bo'laveradi inshaalloh. Shu joyda mavzuni yakunlaymiz inshaalloh. Navbatdagi darsimiz isitmalarni davolash bo'ladi. Isitmalarning turlari, har bir isitmaning turli belgilari, ularda keltirib chiqaradigan turli xil xastaliklar va bu xastaliklarni har birini alohida davolash turlari, mana shu mavzularni inshaalloh navbatdagi darslarda o'rganamiz. G'oyibona ko'rishguncha xayr deb qolamiz. Xato kamchiliklar bo'lsa kaminadan, yutuqlar bo'lsa Allohning inoyatidan. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.